E hayda varış kere bile anı kışlağda. Şarmandaları, dabbosu ne hemmesi? E şarmandalar. Ha uyatsız ki bile hemmesi uyatı yok. Hey, gittik e şarmandaları bile anı kışlağız. Kışlağda haydaş kere bile anı. Gittik hemme uyuyge. Arıyla uyuyge, arıyla yürüyle, gitmeyle. Maftuna, sen köp xavotir olma. Men aytdi deysan. Zubaydan ahvoli og'ir emas. Tuzalib ketadi. Ham qishlog'imiz desangiz to'g'riroq bo'ladi. Yashirincha gap boylayotganmi deysiz? Voy. Ro'paramizdagi restoran yoniga ki. Ha, keyin o'zing bilan bir gizam ol. Nimaga tinchlikmi? Kelganingdan keyin tushuntiraman. Xo'p, xo'p bo'ladi, xo'jayin. Bo'pti. Zubaydan ahvoli shunaqa og'irmi? Zubaydan otasi ruhiy xastalikdan vafot etganini bilasan. Afsuski menga kasallik varaqasini ko'rsatishmadi. Otasining kasalligini Zubaydaga aloqasi bormi? Bilmayman. Kompleks tekshiruvlar o'tkazmaguncha aniq gap aytish qiyin. O'zi ruhiy kasallik otadan bolaga o'tadimi yo o'tmaydimi? Yo'q. Ammo qandaydir asoratlari o'tishi mumkin. Men shunisidan xavotir olyapman. Maftunaga vaziyatni tushuntirdingmi? Shubhalarimni aytdim. Yotib davolanish kerakligini tushuntirdim. Mayli. Mavzuni o'zgartiraylik. Yur, uyga o'tamiz. Keyingi safar. Hozir zarur ishlarim bor edi. Hali ko'rishamiz. Bo'pti, doktor. O'zing ham yo'q bo'lib ketma. Ko'rinib tur. O'zingni ehtiyot qil. Mayli. Ha, Saodatxon, menga farqi yo'q. Bir oydan keyin bo'lsa, bir oydan keyin. Lekin ustiga foiz qo'shiladi, bilasiz-a? Mayli. Shunga qarab ehtiyotingizni qiling-da. Vaqtida berarsiz. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Yaxshimisiz, Rano opa? Rahmat. Xorib, tolib, qayerlardan kelyapsiz? Qishloqqa borgandim. Ertalab chiqib ketganman. Charchadim. Qishloqdagilar tinch ekanmi? Ha, rahmat. Tinch. So'raganlarga salom aytishdi. Hammalari yaxshi. Ha. Tinch bo'lsa yaxshi. Lekin bu yer ancha tinchini yo'qotgan. Tinchlikmi? Ayniqsa bo'yi yetgan qizlari bor xonadonda tinchlik umuman yo'qolgan. Nimaga birohat tuziro tushuntiring? Gap sizda, gap qizlaringizda. Menda? Biz nima qildik? Hech nima qilmaganlaring shumi? Bu Zubaydaga sovch qo'ygan yigit bilan Maftuna ochiqdan ochiq uchrashib yuribdi. Zubaydaga bo'lsa, har kech har xil yigitlar keladi. Bo'ldimi, gapingiz tugadimi? Ha. Maftunani Farhodjonga uzatyapman. Javobini berdim.
Zumrat kesa. Zulfiyaxon og'iz soldi. Uni ham javobini berdim. Zubaydanichi. Biratola. 3-ta 4-ta yigitga javobini berganmisiz? Domda faqat siz yashamaysiz. Qizlaringizga ayting. Hayosizlik qilib bizni qizlarimizga yomon o'rnak bo'lishmasin. Uyate. Dada. Assalomu alaykum. Ha, kayfiyating yo'q. Yana nima bo'ldi? Zubaydani kasalxonaga yotqizishga to'g'ri kelyapti. O'zi rasa kasalvand qiz ekan-ku bu. Bir qarasang xotirasini yo'qotadi. Yana bir qarasang boshqa dardi chiqadi. Menga qara, senga shunaqa xotin kerakmi? Zubaydani boshi darddan chiqmayotganiga biz ham aybdormiz. Bu bilan nima demoqchisan? Hech nima. Hozir kayfingiz bor. Keyin gaplashamiz. Yo'q. Hozir gaplashamiz. O'sha qizni shu ahvolga tushishiga aybdorsiz demoqchimisan? Dada, iltimos. Ha, shunday demoqchisan. Sizni qilgan ishingizni deb Zubayda shu ahvolga tushgan. Shunaqa demoqchimisan? Hali Zubaydani bu ahvolga tushishiga siz aybdormisiz? Ha, men aybdorman. Nima edi? Hozir. Assalomu alaykum ayjon. Keldingizmi? Keldim. Va alaykum assalom. Namuncha qishloqda qolib ketdingiz? Qishloqni sog'ingan ekanman bolam. Qo'shnilar bilan gaplashaveribmiz. Vaqt o'tganini bilmay qolibmiz. O'zing yaxshimisan? Uyimiz tinchmi? Yaxshi. Yaxshi. Xudoga shukr. Men kiyimlarimni almashtiray bolam. Charchadim. Oyi? Ha? Zubayda opamni kasalxonaga yotqizmasak bo'lmas ekan. Bilaman, aytsam yuragi siqiladi. Lekin bu gaplarni siz bilishingiz kerak, oyi. Qudrat akani doktor tanishi bor ekan. Zubayda opam bugun tekshiruvdan o'tibdi. Doktor nima debdi, Zebo? Xavotir oladigan joyi yo'q ekan. Opam biroz toliqdilar, bo'ldi. Xavotir oladigan joyi yo'q degan. Unda nimaga doktor kasalxonaga yotsin deydi? Zebo, ichimga o't solib bo'lding. Endi oxirigacha ayt bolam. Qudrat aka,
opamni miyasida kasali bor debdi. Shuning uchun opamni qulog'iga har xil tovushlar eshitilar ekan. Oyi, yaxshimisiz? Sizga nima bo'ldi? Meni qo'rqitmay, oyi. Men yaxshiman, bolam. Ozgina yo'l charchadim. Yuring, xonaga kiramiz. Yuring. Ozgina damingizni olsangiz yaxshi bo'lib ketasiz. Mana, o'g'ilni rahmati. O'g'lim siqilmasin deb o'zimni o'tga cho'qqa urdim. Bu esa bir qizni kasal bo'lishda meni ayiblab o'tiribdi. Bo'ldi qilingandi dada. Hech kim sizni ayiblayotgani yo'q. Bilsang, biz otamiz o'tirgan uyni tomiga chiqmaganmiz. Otamizni shunchalik hurmat qilardik. Seni menga hurmating qani? Iltimos, ichib olib janjal chiqarmang. Sen o'z otangni jinoyatda ayiblading. Aslida men Zubaydaga barmog'imni uchida ham tekkizmaganman. O'zi yiqilib tushdi. Shunaqami? Siz unga hech narsa qilmadingiz, shundaymi? Tushunarli. Ha. O'zi yiqilib tushdi. Nima sen bir qizni deb otangga sapchiyapsanmi? Bilib qo'y. Men nima qilayotgan bo'lsam, seni baxting uchun qilyapman. Qoch yo'ldan. Eshitaman. Yaxshimisiz, bolam? Men Zubaydaning onasi, Rano xolaysman. Xola? Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Bolam, sizdan Zubayda haqida so'ramoqchi edim. Qizimga nima bo'ldi? Zubaydaning boshida jiddiy jarohati bor. Bu kasal yaqinda boshlanganmi? Yo'q. Rana xola, menimcha bu kasallik ancha oldin boshlangan bo'lsa kerak. Xo'p, mayli. Sog' bo'ling Rana xola. Rahmat. Biror xizmat bo'lsa. Xo'p bo'ladi o'g'lim. Tan joningiz sog' bo'lsin. Rahmat. Nima gap ekan oyi? Nega yuzlaringiz oqarib ketdi oyi? Qudrat aka nima dedi? Zubaydani kasali oldinroq boshlangan dedi. Faqat shumi? Oyi, siz mendan nimadirni yashiryapsiz. Doktor yana nimadir degan, to'g'rimi? Yo'q qizim. Meni boshqa narsa xavotirga solyapti. Dadang rahmatli ham boshidan jarohat olganda mana shunaqa quloqimga har xil tovushlar eshitilyapti derdi. Qizim. Sen meni gaplarimga e'tibor berma, hammasi yaxshi bo'ladi. Meni xayol olib qochdi. Xavotir olma. Sen bor. Ishlaringni qil. Ovqatga qara. Hadimi opa singillaring kelishadi. Tur, tur ishlaringni qil. Tur bola. Ish qilib. Meni xavotirga solgan, men o'ylagan narsa bo'lmasa bo'ldi.
Estağfirullah. Alo. Alo. Farid, yaxşı mısınız? Rahmat, Zahra. Özünüz yaxşı mısınız? Rahmat, yaxşı. Nurmat akanı buyurtması nima bo'ldi? Aa, bu mu? Tayyor bo'ldi, Zahra. Yaxşı. Tayyor bo'lgan bo'lsa, uchrashaylik. Mayli, uchrashamiz. Qayerda? Manzilini senga jo'natib yuboraman. Xo'p, bir soatda yetib boraman. Xo'p. Kerak paytda topib bo'lmaydi. Telefonini o'chirib qo'yibdi. Nurmat aka, qayerlarda yuribsiz? Opa! Men tayyorman, ketdikmi? Qayerga ketamiz? Kinoga boramiz deb kelishdik-ku. Tayyormisiz? Bormaymiz. Nega opa? Axir va'da bergandingiz-ku? Men ko'ramiz dedim, va'da berganim yo'q. Uyda kinoga yetadigan pulim yo'q. Oxirgi pulga o'zing non olib keldingiz-ku? Oyimda yo'qmi-ekan? Oyimda ham yo'q. Kim? Men Zeboman, mehmon kelyapman. Oching. Ha. Salom. Yaxshimisiz? Mehmonga keldim dedingizmi? Hm? Nimaga hayron bo'lasiz? Nima, sizlarnikiga mehmon kelmaydimi? Nimaga kelmas ekan? Bu domda bizdan ko'p mehmon kutadigan odam yo'q. Har kuni uyimizga mehmon keladi. Ha, aytgancha, ichkariga kirasizmi? Sizlar har doim mehmonga shunaqa muomala qilasizlarmi? Hazirlashdim. Yuring, ketdik. Hozir. Assalomu alaykum, oyi. Assalomu alaykum, oyi. Va alaykum assalom. Zubayda, bo'yningdagi nima? Qayerdan olding? U meniki, oyi. Qalay, Zubayga yarashibdimi?
Kızım, sen içkerge kır, kimlerin almıştır, ovqatlanamiz. Hop. Taqinchoqlarni kim sovg'a qildi? Abror aka. Undan boshqa kim sovg'a qiladi, oyi? Abrorjon hali meni kuyovimga aylanib ulgurmasdan taqinchoq sovg'a qilyaptimi? Senga kiyim olib beryapti, uzik sovg'a qilyapti bugun. Bu nima degan gap bo'lam? Yana ko'yningizga yomon o'y kelyaptimi, oyi? Qizim, men emas. Qo'shnilarning ko'ngliga yomon fikr keladi. To'y yo'q, nikoh yo'q. Har kuni seni mashinada olib borib olib kelsa, sovg'alar nima deb o'ylashi mumkin, qizim? Qo'shni g'iybatchi bo'lsa, baribir gapiradi. Men yomon ish qilayotganim yo'q, oyi. Jon bolam. Jon qizim. Hech bo'lmasa, singillaringni o'ylagin. Men nima qilsam ham yoqmaydi sizga. Uyga qaytishga yuragim bezilib qoldi. Har kun janjal. Har xil muammolar. Bunaqa yashash o'zingiz joningizga tegmadimi, oyi? Qizim, men sizlarni, sizlarni kelajagingizni o'ylab gapiryapman, bolam. Kelajagimizni o'ylagan bo'lsangiz, nima uchun qizlarimga deb sep yig'magansiz? Nima uchun sandig'ingizga tilla taqinchoqlar tashab qo'ymagansiz? Bolam, axir nima uchunligini o'zing yaxshi bilasan. Qo'llarim kalta bo'ldi. Qo'lingiz kalta bo'lgani uchun ham uni olib bering, buni olib bering deyotganim yo'q. Iltimos oyi. O'zingiz olib bera olmagan narsalarni Abror aka olib bersa, sizga og'ir botmasin. Bunaqa lab bo'yog'i chiroyni ochadi. O'zi ham qimmat turadi. Naqd 200 ming turadi. Nima? Shuni 200 mingga sotib olganmisiz? Hazillashyapsizmi? Yo'q. Ha. Bunaqasini oying senlarga sovg'a qilmaganda Zebo. Shuning uchun qiz bolani chiroyini nima ochadi? Nima yashiradi? Tushunmaysizlar. Assalomu alaykum, Rohat xola. Zebo, men senga necha marta aytganman? Meni xola emas, opa degin. Xo'p. Rohat opa. Mana, tushunmaganlarimni qizingizdan so'rab bilyapman. Qizimmi? Narsalarini ko'rgani keldingmi? Ko'rib og'zing ochilib qolgandir, a? Juda ham qoyil qoldim. Ayniqsa mana bu lab bo'yog'iga. Shuni surtgandan keyin qizingiz juda ham chiroyli bo'lib ketdi. Hali atirlarimni ko'rmabsiz. Har birini 2 milliondan sotib olganman. Sizda shunaqa qimmat atirlar bormi? Qizim, bular qoshlariga o'sma qo'yib o'rganishgan. Qishloqda atirni nima qilishadi? Dalaga sepib chiqishadimi? To'g'ri aytasiz, oyi. Bularda teatr yo'q, restoran yo'q, tungi klub yo'q. To'g'ri.
Metro ham yo'q, ha? Metro ham yo'q. Lekin odamlar siz aytgan narsalarsiz ham bemalol yashashadi. Bilsiz, qishloqda odamlar juda ham samimiy bo'ladi. Shaharlilarga o'xshab, har narsani pul bilan o'lchashmaydi. Ha. Qishloq deding, ha? Ikrom, seni ham qishlog'ing bo'ladi. To'g'rimi? To'g'ri? Qo'shnimiz? Aha. Shu. Ikromjonni oilasi haqida gapirib ber. Albatta gapirib beraman. Rohat, opa. Xayrli kech, Zahra. Sizga ham xayrli bo'lsin. O'tirsam maylim. Marhamat. Mayl. Xo'sh. Suratni olib keldingizmi? Olib keldim. Va'da qilingan pul qani? Pulni ish bitgandan keyin olasiz. Shunaqa kelishgandik-ku. Yo. Bunaqasi ketmaydi. İş bitgach, pulni bermasanglar, nima qilaman? Kuchib qolaveramanmi? 10 million so'm pulni oldindan to'laysizlar. Qolgani esa mayli. Keyinroq ham bo'laveradi. Ha. O'zi yoningizda 10 million bormi? Farid. Menda buncha pul nima qiladi? Unda pulni topgandan keyin qo'ng'iroq qilasiz. Omon bo'ling. Qo'ng'iroqingizni kutaman. Zahro. Eshityapsizmi? Tamam. La Bezebo, geldin mi? Kayık kadar başım kereyim de İkram aka. Endi o'yladim ki... Siz o'ylayapsiz mi yoki Nigora bilan kino tomosha qilyapsiz mi? Men mi? Biz mi? Biz kinoga emas, teatrga keldik. Men chekkani tashqariga chiqdim. Siz chekmaysiz-ku, Ikrom aka? Endi bir chekim kelib qoldi-da. Nigorani bir o'zini ichkarida qoldirdingizmi? Shu gaplaringizga o'zingiz ishonasizmi? Xo'p, bu bilan nima demoqchisan, Zebo? Hech nima. Igorga salom ayting. Xayr. Zebo. Zebo? Uf. Yolg'on ham epla olmadin, Ikrom. Labay, Zebo. Hayt kelchi. Hozirgina Igorani uydan chiqqandim. Onasi siz haqingizda so'radi. Shu yetmay turdi. Sen nima deding? Siz haqingizda hammasini aytib berdim. A? Hammasini aytdingmi? Ha, hammasini. Zebo. Mayli, Ikrom aka. Zebo. Mayli. Nima bo'lsa bo'lar.
Menga Nigora emas, sen muhimsan Zebo. Nega shuni tushunmaysan? Seni ko'nglinga yo'l topish uchun. Mayli, bir gap bo'lar. Ishga ketyapsan, Zubay? Ishni qo'ya tur, singlim. Sen davolanishing kerak. Kasalxonaga yotmayman. Yotib davolamasang, ahvoling og'irlashishi mumkin. Eshitdim. Maftun opaga Qudrat aka aytibdi. Qaysarlik qilma, Zubay. Oyi! Zubayda ishga ketyapti. Uni mazasi yo'q-ku. Gapirmaysizmi, oyi? Assalomu alaykum, oyi. Va alaykum. Biz do'konga ketyapmiz. Yaxshi borib kelinglar. Rahmat. Oyi? Hmm? Nimalar yozyapsiz? To'yga keladigan mehmonlarni ro'yxatini qilyapman. A, mabodo Quda tomonidan qancha mehmon kelishini bilmaysanmi? Zumrat bilan bu haqda gaplashganim yo'q hali. Mayli. Kelinni onasidan so'rab olaman. Rano opani uyiga borib kelsammikan, deya turdim. Bugunmi? Ertagami? To'yni tezlashtirmoqchimisiz, oyi? Menga qolsa, ertagayoq to'y qilaman, o'g'lim. Lekin uchta xonamiz bo'sh yotibdi. Mebellari yo'q, pardalari yo'q. Mehmonlar kelsa, ularga nima deymiz? Mayli, biz boraylik. Ketdik, Shuhrat. Mayli, yaxshi borib keling. Yaxshi o'tiring. Xo'p. Zubayda, to'xta bolam. Menga qara. To'xta. Jon bolam. Nimaga to'xtamaysan, bolam? Eshitmabman. Do'konga ketyapsanmi? Bugun ishga bormaysan. Kasalxonaga boramiz. Sen davolanishing kerak, bolam. Meni qiynamagin, jon bolam. Davolanishing kerak axir. Yo'q, oyi. Yo'q, yo'q demagin, bolam. Sen davolanishing kerak. Unday dema. Pulimiz yo'q-ku, oyi. Qanday qilib davolanaman? Ya, menga seni sog'lig'ing kerak, bolam. Sen davolanishing shart, qizim. Men pul topaman, topaman men. Qayerdan pul topasiz, oyi? Baribir bizga hech kim pul bermaydi. Qizim, jon bolam. Pul topaylik, keyin albatta davolanaman. Xo'pmi, oyi? Xavotir olmasdan yaxshi o'tiring. Yaxshi qoling. Assalomu alaykum.
Maylaca yaş kolay. Bopta ayı. Farhadjon. Ha? Endi to'yini tezlashtirsak yaxshi bo'lardi. Bo'ladigan ishni paysalga solmaylik. Yaxshilikka olib kelmaydi. Menga qarab bolam. Maftunaga uzuk sovg'a qildingmi? Yo'q hali. Rahmatli keliningiz uzugi bor. O'shani bersam-chi? Voy. Yo'q. Ko'ngliga kelib qolmasin. Do'konga borib yangisini sotib ol. Xo'pmi bolam? Xo'p. Yaxshi. O'zi qanaqa uzuk olish kerak, oyi? Maftunani do'konga olib bor. O'zi tanlab oladi. Tanlaganini sovg'a qilasan. Xo'p. Bo'pti, o'zingiz qiling. Mayli, yaxshi bor. Voy, xudoyim. Voy, oyijon. Voy. Shu yerdami deysiz? Ha. Xonangizga kirsam yo'q ekansiz. Zubayda opani ishga kuzatgandim. Ishga ketyapsanmi qizim? Ha. Yaxshi borib kel. Oyijon, sizga xush xabarim bor. Nima gap bo'ldi yana? Kecha maosh olgandim. Mana oyijon, oling. Bu sizga. Rahmat qizim. Umringdan baraka top. Oyijon, yig'ladingizmi? Yo'q. Yig'laganim yo'q. Men yaxshiman. Iltimos, yig'lamang. Yig'laganingizni ko'rsam, yuragim ezilib ketadi. Yig'laganim yo'q. Shunchaki ko'nglim bo'shashib ketdi, bolam. Umringdan baraka top. Topganingga baraka bersin. Endi yig'lamayman deb bota berasiz. Yo'q, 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 bolam, yig'lamayman. O'zim oyijonim. Yig'lamayman. Eshitaman. Alo, Qudrat aka. Zubayda, sizmisiz? Ha, menman. Siz bilan gaplashmoqchi edim. Xo'p. Hozir qayerdasiz? Ishxonadaman. Yarim soatda yetib boraman. Xo'p. Bu pul Zubaydan davolatishga yetmaydi, oyi. Bilaman. Lekin uyimizda sotadigan narsa ham yo'q-ku, bolam. Qizim kasal. Men uni davolatishga ojizman, bolam. Mana shu yerim yonyapti. Yuragim qon bo'ldi, bolam. Oyijon, bo'ldi, yig'lamang. Hammasi yaxshi bo'ladi. Qishloqqa borib kelsammikina? Puldor ham qishloqlarimiz bor. Yalinib yolvorsam qarzga pul bermasmikan? Qishloqqa borishdan foyda yo'q, oyi. Unda nima qilay, bolam? Qizimni qiynalayotganini ko'rib qo'l qovushtirib o'tiryapman. Qo'limdan hech narsa kelmayapti, bolam. Oyijon, bo'ldi, qiling. Jon, oyijon, yig'lamang. Bir ilojin topamiz, xo'p? Xudo xolasa. Kutirib qo'ymadimi, Zubayda? Men ham dadamga o'xshab es qushimdan ayrilamanmi? Qayerdan oldingiz bu gapni? Opam aytdi. Dadamni ham quloqlariga har xil ovozlar eshitilgan ekan. Menda ham xuddi shunday. Zubayda, men sizga doktor sifatida aytayapman. Faqat rostini ayting.
Miyaga yetkazilgan jarohat ruhiy xastalikka olib kelishi mumkin. Lekin bu aynan shunday bo'ladi degan emas. Agar davolansangiz. Qancha vaqt davolanaman? Siz meni eshitmayapsiz. Yotib davolanishingiz kerak. Tushunmayapsiz. Bir oy. Bir yil. Qancha? Yashirmay ayting. Bilmadim. Kasalxonaga boring Zubayda. İltimos. Zubayda. Zubayda. Oyi. Yig'i bilan mushkulimiz oson bo'lmaydi. Xavotir olmang. Men pul topaman. Alo. Alo. Nurmat aka bilan gaplashdingmi, Zahro? Kechadan beri qo'ng'iroq qilaman. Telefoni o'choq. Ana u yaramas yana Mahliyon yoriga ketdi. Zafar, bu yoqqa kel. Shu Ranopa qishloqqa ko'p qatnov bo'lib qoldilar. Yo uyiga xaridor topib o'zingiz chaqirdingizmi? Xizmat haqqini ish bitgandan keyin olasiz. Biz shunga kelishganmiz. Kelishuvni buzish yaxshi emas.